xulosa qilishimiz kerakki bizga uzatilgan qo'lni agar imkoniyatimiz bo'lsa hech qachon bo'sh qaytarmasligimiz kerak avvalambor alloh bizni hammamizni shunga bir qurbatli qilsin qurbi yetadigan qilsin biz birovga yaxshilik qilar ekan eng avvalo o'zimizga yaxshilik qilayotganimizni hech unutmasligimiz kerak qushni qafasdan aytishadiku ozod qilayotgan odam qushni ozod qilmayapti u o'zini ozod qilyapti o'shaning uchun biz kimgadir yordam qilayotgan bo'lsak boshqa qilayotgan bo'lsak bundan hech kibrlanmasligimiz kerak hatto ichimizdan men mana yordam qilib qo'ydimku men yaxshilik qildimku deb rozi bo'lib ham qo'yish kerak emas ya'ni insonni o'zidan rozi bo'lib ketishi ko'p muammolarga yo'l ochishi mumkinda rohatlanishi xotirjam bo'lib qolishi ustozlarimizni bir gapi bor edi xotirjamlik derdi paryostiqlar insonni kasal qiladi abdukarim mirzayev jurnalist rejissyor bir ming to'qqiz yuz sakson ikkinchi yil surxondaryo viloyati denov tumanida oddiy ishchi oilasida tavallud topgan u hozirda turkiyadagi universitetlardan birida jurnalistika bo'yicha magistratura bosqichida tahsil olmoqda abdukarim mirzayev bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda kichik hikoyalar orqali ko'plab muxlislarga ega bo'lib bormoqda bugun qahramonimiz bilan uning ijodi hayotdagi qiyinchiliklar olgan yaxshi va yomon xulosalari yoshlar va jamiyatdagi ijtimoiy muammolar shuningdek muxlislar munosabati va yana bir qancha qiziqarli mavzularda suhbatlashdik hozir suhbatimizning birinchi qismini tomosha qilishingiz mumkin bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda yaxshigina auditoriyaga ega bo'lib boryapsiz mashhur bo'lib boryapsiz bu bilan albatta tabriklaymiz aslida bu yo'nalishdan ko'zlangan maqsad nima bundan ko'zlagan maqsadim nima men ishimni qilyapman deb va buni halol to'g'ri foydali bir shaklda bo'lishini istayapman oldinlari masalan biroz murakkab nuqtada kelardim mavzularni yoritishda yoki biror bir mavzuda mulohaza yuritishda murakkabroq qiyinroq e, tushuniksizroq nuqtadan kelgan paytlarim bo'lgan balki o'shaning uchun odamlar biroz uzoqroq bo'lgan bo'lishi mumkin menda lekin bugun men biroz nimaga ya'ni har qanday boyagi nima deydi televideniya madaniyatiga oid bo'lgan chegaralarni boshqalarni go'zal bir shaklda o'shani hisobiga balki odamlar e, samimiyroq yaxshiroq qabul qilayotgan bo'lishi mumkin o'sha teks narsalardan qochishga odatlangan jumlalardan qochishga balki hech qanday matnlarsiz hech qanday tayyorgarliklarsiz kamerani oldida o'tirishga borgan sari o'zimni ichimga ko'proq kirib borishga harakat qilyapman va bu holat odamlar tomonidan juda e, samimiy yaxshi qabul qilinyapti bundan xursandman e, masalan siz bir ish qilayotgan bo'lsangiz u ishingizdan bitta odam foyda olsa bir marta xursand bo'lasiz mingta odam foyda olayotgan bo'lsa ming marta xursand bo'lasiz olloh olloh rizqimizdan beryapti buni orqasida alhamdulillah ya'ni bun, bunga hech bir nimamiz yo'q ya'ni lekin buni ishni qilishimizdan maqsadimiz emas Mm -hmm. bu ish sabab bo'lib bizni agar olloh bir shaklda rizqlantirib qo'ygan bo'lsa buni ham inkor qiladigan darajada jur'at yo'qqaul qilamiz boshimiz ustiga rozimiz shu shu ish orqali musofirchilikdamiz bu yerda hayot o'zbekistondagidan boshqacharoq bu yerda o'sha masalan bir ko'rsatuvni pul topish degan ma'noni tushuntirishga harakat qilyapmanda bir ko'rsatuvda syomка jarayoni montaj jarayoni texnika ha boshqa hammasi buni hammasi pul hech kim bizni boyagi nima deydi dadam aytadi seni chiroyli ko'zingga qarab hech kim ishingni hal qilib bermaydi dedida kallani ishlatish kerak dedi o'shaning uchun odamlarga ko'rib borayotgan o'sha tayyor mahsulot tayyor bo'lgungacha bo'ladigan jarayonlar uchun ya'ni nima deydi o'ziniki o'ziga deydiku o'zidan topgani o'ziga harj bo'lyapti maqsadimiz shu o'zimizni halolroq tozaroq ishimizni qilish boshqa hech bir <laughs> nima yo'q abdukarim aka aytingchi mana mana shu hikoyalaringizdan keyin mana ko'plab videolarimdan keyin ham sizni tanqid qilganlar <laughs> bo'ldimi ey aql o'rgatma e bu ishingni qo'y deb masalan ijtimoiy tarmoqlarda bir <laughs> salbiy fikrlar oldingizmi mana shu ijodingiz orqali Uh, ijobiy fikrlarga nisbatan olib qaraganda yo'q darajada bor yo'q darajada ya'ni hech masalan yuz mingda bitta uh, unaqa nimalar ham bo'ladi va masalan hali <laughs> e, videolar yoqilmasdan turib nima deydi dizlayk qo'yadiganlar ham borda hali video yoqilgan yo'q uni nimaligi nima qilingan yo'q men o'ylayman bu mazmuni ham hali ma'lum emas lekin hali o'sha o'sha paytni o'zida yoqmadi degan belgini qo'yadiganlar bor bularga men o'ylayman u yerdagi mavzu emas ularni bu ichidagi narsasi meni o'zimga nisbatan deb o'ylayman va buni judayam normal qabul ya'ni bu meni zarracha og'rit har yani, xil odamlar bor hammaga ya, yaxshi ko'rinish hech qachon niyatim bo'lmagan agar bo'lganda ham buni hech kim uddauchun hmm. yani, men o'zim uchun to'g'ri deb bilgan narsalarni o'zimni qo'limdan keladigan rost bir shaklda samimiy bir shaklda qilishga urinyapman hammaga yoqishiga majbura degan narsa yo'q unday nimam yo'q va nima deydi tanqidlar agar jiddiy tanqidlar bo'ldi bo'lmadiemas jiddiy tanqidlar bo'ldi olimlar e, tarafidan ozgina kamchiliklarimizni to'g'irlagan nimalar bo'ldi adabiyotshunoslar tomonidan boshqa bularni hammasi qabulimizda yani, qabul qilamiz hech biri rost bo'lishsa samimiy bo'lishsa hammasi qabul va keyingi ishlarda imkon qadar tuzatib boryapmiz hmm. men e, buni hammasi meni men, ya'ni men buni hammasini o'zim uddalayapman degan narsa yo'q atrofimdagi o'sha katta katta olimlar adabiyotshunoslar tarixchilar din ilmidan mukammal bilimga ega bo'lganlar bular har doim o'sha hikoyalarda rivoyatlarda boshqalarda yordamchi bo'lishadi bu yeri sal oshib ketdib bu yeri sal kamayib qoldi mana bu nuqtasini tashlab ketdingiz deb tuzatib turishadi keyin keyin men ham mana shu masalan rivoyatlarda agar diniy nimada bo'lsa shu uh, uh, diniy olimlarimizdan bir olyapman otzan o'tkazibolyaman ularga bir aytib beraman xato qilmayapmanmi to'g'ri qilmayapmanmi mm, men istardim odamlar biz aytayotgan hikoyalarni emas u hikoyalar orqali aytmoqchi bo'lgan gaplarni eshitishlarini istagan bo'lardim hikoyalar to'qima bo'lishi mumkin ular bir vosita xolos u yerda asosiy mazmun ibrat mazmun uni hissalarida ibratlarida u hmm. yerda nima nima demoqchimiz biz uni men hikoyani hikoyani e, e, har doim bir aytmoqchi bo'lgan gapimni quvvatlash uchun keltiraman hmm. hikoyani quvvatlash uchun bir gap keltirmayman hmm. e, fikrimni isboti tasdig'i sifatida u e, hikoyalarga suyanaman ya'ni odamlarimiz shu e, nuqtadan yaxshiroq qabul qilishadi <gabalukuluşadab>. yaxshiroq osonroq tushunishadi deb o'ylayman abdukarim aka bugungi kunda e, o'sha şey, yoshlar bir qolipga tushib qolgan degan fikrga qanday qaraysiz bunday bo'lishi mumkin emas yoshlar bir qolipga tushib qolishi şe... uh, bu shunchaki nima gaplar yoshlar bir qolipga tushmaydi buni iloji yo'q hamma har xil hayotda yashaydi <laughs> hamma har xil oiladan chiqib keladi hamma har <laughs> xil tarozilarda o'lchanib yashaydi masalan meni oilamdagi tarz sizni oilangizga to'g'ri kelmaydi biz hatto bitta maktabga borib bitta sinfda o'qisak ham bizga qilinayotgan munosabatlar har xil bo'lgani uchun bir biriga o'xshab qolishi mumkin emas agar endi umumiy tepadan olib qaraydigan bo'lsak umumiy yuqoridan olib qaraydigan bo'lsak darajalarni nimasidan kelib chiqib qaraydigan bo'lsak har narsani boshi bor o'rtasi bor oxiri bor boshi o'rtasi oxiri bo'lgan narsa bir butun narsa sanaladi to'g'rimi endi yoshlarimiz hammamiz bir boshlang'ichga egamiz va bir oxirimiz bor ya'ni kelish va ketish nuqtalarimiz aniq to'g'rimi lekin o'rtamiz aniq emas mana shu o'rta bizni o'rab turgan oila jamiyat odamlar bizni o'rtamizni qanday yashashimizni ya'ni bir butunni qanday to'ldirishimiz bizni o'rab turgan odamlarga bog'liq shunday ekan biz hech bir shaklda bir qolipga tushib qolishimiz mumkin emas bir qolipga tushish deganda umumiy nimani olishimiz mumkin masalan deylik nasani o'tkazgan bir testini aytib berishim mumkin nasani o'tkazgan testi masalan deylik bolalar maktab yoshigacha bo'lgan bolalarda muammolarni hal qilish iqtidori to'qson sakkiz foiz ekan mana shuni diqqat qilsangiz to'qson sakkiz foiz o'n yosh bolalarda qarang maktabga borishi bilan bu iqtidor o'ttiz foiz bo'lib qoladi maktabga borishi bilan o'n yosh bolalarda ya'ni deylik uch yil to'rt yil o'qigandan keyin to'qson sakkiz foizdan o'ttiz foizga tushdi endi aytaylik o'n besh yosh bo'lganda ular o'n besh yosh maktabni tugatayotgan payt to'g'rimi ana shu payt o'n ikki foiz bo'lib qoladi o'n ikki foiz muammolarni yech iqtidori endi u, u ulg'aygandan keyin universitetlar tugatgandan keyin bu ikki foiz qolar nega bunday bo'lyapti nega boyagi maktabga borguncha to'qson sakkiz foiz muammolarni yechadigan chiqishimli har qanday holatdan bir yechim topadigan bir yosh Hmm, bola institutni tugatganda ikki foiz iqtidor qolyapti to'qson sakkiz foiz yo'qolyapti chunki ta'lim shunga qaratilgan bir ishchi tarbiyalashga qaratilgan endi yigirma birinchi asrda bular ishga yaramaydi hech bir shaklda agar kim mana shu tizimni uzoq davom ettirib shunda davom etaman hech narsani o'zgartirmayman desa xatoga yo'l qo'yadi chunki insonlar bu shaklda yetishtirilgan insonlar qiladigan ishlarni deyarli hammasini bundan keyin robotlar oladi endi insonlarni aqlli jamiyatlar insonlarni robotlar qilolmaydigan ishlarga tayyorlash bo'ladida robotlar qilolmaydigan ishlargagina tayyorlangan yoshlar jamiyatlar endi yigirma birinchi asrda nima qilmaydi yigirma birinchi asrda ta'limni maqsadi maqsad yarata olish tushuntira oldimmi insonlarni yashashi uchun maqsad yarata olish qarangda qanaqa asrga kelib qoldikda analiz qila olish qobiliyati kerak endi odamlarga sherikchilik tez chiqishi chiqisha olish kerak endi odamlar bilan demak abdukarim aka bugungi yoshlarimizga nima yetishmaydi sizningcha bugungi yoshlarimizga halol insofli vijdonli to'g'ri e'tiqodli tarbiyachilar ustozlar yetishmaydi xuddi shunday endi jamiyatni e, ertangi kunini ko'p jihatdan yoshlar belgilaydi hmm. masalan bugun vijdonan o'zidan o'zini men bu ishga loyiq emasman men yaxshi o'qituvchi emasman men o'zimni o'rnimda emasman men hmm. faqatgina shu bir ikki so'm oyligimni mana shu yerdan olay ishsiz qolib ketmay shu sabab bilangina mana bu yerda bilmaganim ishni qo'limdan kelmaydigan ishni qilyapman men bu ishdan voz kechib tijoratimni qilay boshqa bir ishimni qilay meni qo'limdan o'qituvchilik kelmaydi men birovlarni bolasini tarbiyalashga loyiq bo'lmaganim holda ularni tarbiyalay olmayman deb vijdonan ishidan ketadigan odamlar kerak jamiyatimizga bu nafaqat o'qituvchilar u shifokor bo'lsin kimki o'zini kasbini egasi bo'lmasa mutaxassisi bo'lmasa vijdonan bu ishni o'zini egalariga topshirish kerak agar millatdi bunday kuchi bunday irodasi bo'lmasa rivojlanishni yana ko'p yillar orqaga suraveradi bir misol aytaman yaqinda bir qayerda qayerdaeslai bir hikoyada esladim buni bir tikon bir sarkarda minib ketayotgan otni oyog'iga kirsa u ot yurishdan sekinlaydi to'g'rimi mm -hmm. ot yurishdan sekinlar ekan sarkardani yurishi ham manzillarga yetib borishi ham sekinlaydi to'g'rimi boshqaruvdagi kuchi sekinlaydi to'g'rimi mm -hmm. lashkarni bir manzilga olib boradigan muddat uzoqlashadi to'g'rimi mu? mm -hmm. va mana shu jangda vaqtida kerakli pozitsiyani egallay olmagani uchun bu qo'shin yutqizadi u jangda bu jangda yutqizishini asosiy sababi nima bo'ldi o'sha otni tuyog'iga kirgan tikon bo'ldi bugun o'zi loyiq bo'lmagani holda biror bir vazifada kim turgan bo'lsa ular ana shu tikonlar hmm. xalq o'zini o'ylamay odamlar o'zini o'ylamay xalqini o'ylayotsa faqat o'zini oilasini o'ylashdan teparoqqa chiqib davlatini o'ylash darajasiga yetib kelsa ular albatta loyiq bo'lmaganlari ishdan ketadi va u ishlarni loyiq bo'lgan odamlarga u o'rinlarni bo'shatib beradi jamiyat shunday rivojlanadi bo'lmasa hali ko'p qiyin yo'llardan o'tamiz agar shunday bo'lmasa bu nimaga nega unday chunki loyiq bo'lmagan odamlar ishini do'ndirib qilolmaydi hech bir shaklda qilolmaydi yolg'on aralashtirishadi boshqa narsalarni aralashtirishadi qilmay turib qilayotgandek ko'rsatadi mana shu yerdi o'zida e, nima deydi soxta bir e, nimalarni ichida ya'ni odamlar o'zini o'zi uzu aldashni bas qilish kerak ota onalar bolamni tarbiyasini maktabda zo'r qilib beryapti degan yolg'onlardan voz kechish kerak o'zini uzu o'zi aldashni to'xtatish kerak men vaqtim bo'lmayaptiyu lekin maktabda maktabda ham ularni ota ona istaydigandek tarbiya qilib beradigan odamlar yo'q ota ona uchun bolasini taqdiri qiziqmas ekan maktabdagi domla uchun hech ham qiziqmas u fidoyilar unaqa nimalar hozir qo'l bilan sanasangiz yo topiladi yo topilmaydi o'shaning uchun bunday yolg'onlardan voz kechish kerak haqiqat ko'ziga dadil qarash kerak biz farzandlarimizni tarbiyasiga befarq ekanmiz e, agar befarq bo'lmasak nima qilamiz hech qachon qo'ymaymiz u bilimsiz domlani bolamizga dars berishga qo'yadimi qo'yyaptimi demak befarqligi uchun ruxsat berib qo'ygan befarq bo'lmaganda hech qachon ruxsat bermasdi o'qituvchilardan ham iltimos hamma kasb na, nafaqat o'qituvchilar kim nima ish qilayotgan bo'lsa o'zi oid bo'lmasa shu ishga o'zini mutaxassisman deb bilmasa nutfan egasiga bersin o'zi uchun emas farzandlarini kelajagi uchun ularni taqdiri uchun o'zi bugun qiynalib yashayotgan bo'lsa bolasi ertaga bundan besh battar bir holga kelishi mumkin agar o'zi bugun ishiga nisbatan vijdonan yondoshmasa umuman hozirda balki diniy bilimlarni yetishmasligidir buni ko'proq yana bir sabab diniy bilimlarni yetishmasligi asosiy sabab o'laroq masalan aytsak bu narsalarni hammasiga diniy bilimlar yetishmasligi albatta din insonni hayotiga ma'no mantiq olib keladigan insonni tizginlab turadigan insonni istsaganicha vijdonsizliklar qilishiga qarshilik qiladigan eng katta kuchdir bu nuqtai nazardan ha albatta shunday ya'ni halol vijdonli e'tiqodli deb bosh baş boshida sanadiku to'g'ri birovni haqqini yemaydigan birovni haqqini yeyishni işte, biz faqat pul bilan o'lchamaymiz birovni bolasiga tarbiya bermayotgan o'sha odamni haqqini yeyotgan men seni bolangga tarbiya beryapman deb bolasiga non olib borayotgan u nonni halolmi olib boryapti halol topdim deb olib boradimi qanday halol topdim deb olib boradi u vazifasini bajarmay turib qanday qilib bolamga men halol rizq yediryapman deb aytadi tushuntira ya'ni har bir nuqtada kerak bu e, diniy bilimlar e'tiqod tarbiya albatta albatta busiz mumkin emas ya'ni, yani buni e, ertaga bir odam ikkinchi odamga zo'ravonlik qilmasligi zulm qilmasligi bulardan to'sib turadigan narsa ollohdan bo'lgan qo'rquv agar odamzod ollohni tanimasa xudoni tanimagan xudodan qo'rqmagandan qo'rqdeydiku xudoni tanigan hech bir banda yo'qki undan qo'rqmasa faqat tanimaganlargina qo'rqmasligi mumkin ular ham to olloh qo'rqitguncha qo'rqmaydi qo'rqitgan kuni qo'rqadi albatta hamma qo'rqadi ya'ni aytmoqchi bo'lganim shu hech bir nimani insonni tamal ehtiyojlaridan sug'urib olib nima qilib bo'lmaydi bilimni faqat o'zi haqiqatga olib bora olmaydi bilimni o'zi yetarsizdir e'tiqod bo'lsagina biz haqiqatga yetib boramiz e'tiqod bo'lsagina shart e'tiqod bo'lmasa endi haqiqatga deganim o'sha biz aytayotganimiz rivojlanishga boshqa hammasiga bilimni o'zi yetarsiz e'tiqod bo'lmasa iymon bo'lmasa u bilimlarni tamoman sizni rivojlanishingizga emas sizni xo'rlanishingga sarflan xo'rlanishingizga ham sarflash mumkin va siz e'tiqodsiz odamga hech bir shaklda sen menga zulm qilyapsan yomonlik qilyapsan deb tushuntirib bera olmaysiz umuman jurnalist sifatida jamiyatimizdagi asosiy muammolar kamchiliklar haqida nima deyaolasiz bizni jamiyatimizda fikrini o'zgartirmaydigan odamlar bor hamin qadar fikrga ega bo'lib turib meni bilganim to'g'ri deydigan odamlar bor va xato fikrlarni yoyishga tirishayotgan va shu holatida jasorat ko'rsatayotganlar bor yoshlarga o'rnak bo'lishga tirishayotganlar bor o'zgarishni istamayotganlar bor bilimsizliklarini qabul qilmayotganlar bor ya'ni johilligini qabul qilmayotganlar bor har narsani bilaman deb o'ylayotganlar bor qotib qolgan nazariyalarni mahkam quchoqlab yashayotganlar qachonki biz bu zanjirlardan deylik o'zimizni o'zimiz bog'lab olganimiz bu zanjirlardan qutqararkanmiz ochilarkanmiz fikrlarga orifga deydi ta'rif kerakemas deydi ya'ni har <laughs> kimni ahvoli tutumidan gapidan so'zidan qilig'idan yurishidan turishidan yeyishidan ichishidan kiyimidan boshqasidan yonidagi odamdan ma'lum unga ta'rif shart emas hamma kimni kimligini juda yaxshi biladi odamlar o'zini o'zini yonidagilarni aldashdi bas qilishkerak aldanayotgan odamlar ham o'zlarini aldanayotganliklarini bekitishni işte, to'xtatish kerak yolg'onchini yuziga yolg'on gapiryapsan deyishni işte, o'rganish kerak jamiyat bir biriga rost dav rost munosabatda bo'lishga sekin sekin ko'nikish kerak biz bizni aldayotgan odamni qarang andisha qilib gapiga o'zimizni ishongandek ko'rsatamiz shunday qilsak to'g'ri deymiz odam yolg'on gapiryapti shuni uyaltirmay e deymiz shunaqa ham johil bo'lamizmi nega uyaltirmaymiz uyaltirishimiz kerak yolg'on gapirayotgani bo'lsa to'xta deyishimiz kerak nega yolg'on yolg'ongpmiz nega va'da beryapsan nechi yildan beri yolg'on gapirasan to'xtat buni qilolmasang qilma lekin va'da berma ishontirma meni aldashda davom etma abdukarim aka hayotingiz davomida yaqinlaringizdan olgan eng yaxshi maslahat har doim rahmatli otam aytardilar tuzatib bo'lmaydigan hech bir narsa yo'q masalan bugun jamiyatda ichkilik ko'payib ketyapti deylik ichkilik buni to'xtatishni imkoni yo'q deb o'ylaymizda ular <laughs> vaholanki <laughs> har kuni jamiyatga ziyon yetkazadi ular iqtisodga ham hech qanday foyda keltirmaydi u agar o'sha nima nima deydi uzum mahsulotlari o'sha vino mahsulotlarini ishlab chiqaradigan o'sha zavodlar fabrikalar bilmayman nima ularni topayotgan daromadi ham davlatni iqtisodiyotimizni bilmayman nol butun nol nol qancha bir foiz bir nimasi bo'lishi mumkin lekin uni unni olib kelayotgan ziyoni undan ming marta ko'p endi eshitib turing men o'zgartirish mumkin emas degan narsalarga olib kelyapman olibkyapjamiyatimizda shu bir shu nuqtasi bir chirkin nuqtasi to'g'rimi bitta voqeani aytaman sizga buni hammamiz yaxshi bilamiz robinzon kruzoni bilamiz to'g'rimi bizni har bittamizni ahvolimiz robinzon kruzoni ahvolidan ming marta yaxshi o'zbekistonni har bir fuqarosini bugungi ahvoli robinzon kruzoni ahvolidan yaxshi to'g'rimi qo'shilasizmi hmm. to'g'ri to'g'ri robinzon kruzo ana shu ahvolida odamxo'rni tuzatdi jumavoyni odamxo'r edi u biz bir alkashni tuzat olmayapmiz biz bir boyagi ichkilikka berilgan odam ey bu odam bo'lmaydi deymiz siz nima qildiz uni odam bo'lish uchun nima yordam hmm. qildingiz robinzon kruza boyagi hech bir imkoniyati hech narsasi yo'q holatida qanday qilib bir odam xordi tuzatganda biz yonimizda biz bilan birga katta bo'lgan biz bilan birga yurib kelayotgan yonimizdagi odamni odamlar safidan chiqarib qo'yganmiz ey bular odam bo'lmaydi men nafaqat ichadiganlarni aytmayapman xulqi yomon bo'lsin u bo'lsin bu bo'lsin bu biz boyagi nafratlanadigan tomon tamam boru go'yo biz yaxshimiz bizni qarshimizdagi odam bo'lmaydi degan taraf borku <laughs> egr bo'lsin to'g'ri bo'lsin buzuq bo'lsin boshqa bo'lsin biz ularni surib go'yoki nimaga ularni nimasiga nega unaqa deb o'ylaymiz hech qanday aytyapmanu bizni hammamizni ahvolimiz kruzoni ahvolidan ming marta yaxshi bo'lgan holatda bir narsa qilmayapmizmi ayb bizda